Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Eron qishlari do'stlar. Mana bugun Eronda yana bir xonadonimizga yetib keldi. Eron qishlarimiz yetib berdik. Hozir sizlarga birma-bir ochib beraman aka. Akalar, Eron qishda firma akalar, xonasoz. Firmasi xonasoz. Orqasida ikkita yulduzi bo'ladi do'stlar. Mana ikkita yulduz bo'ladi. Razmeri 20 ga 5,5 bo'ladi. Bular har bir xil santimetrga chiqadi, millimetrga ham adashmaydi do'stlar. Mana o'z do'stlar sizga ko'rsataman. Mana millimetrga ham adashmaydi do'stlar. Bir xil razmerda chiqadi. Xonasoz g'ishlari do'stlar.